Kogon tuman geofizikadan o'tgandan so'ng Kalnisk Pоворotdan 5 qavatli yangi g'ishtlik domning 5-qavatdan bir xonalik tayyor bo'lgan 40 kvadrat kirib yashaladigan kvartirani sotuvga chiqyapti. Koridor qismida biz to'g'rimizda oshxona qismi plus balkoni bilan bu tomonda sanuzuli, o'ng tomonimizda zal qismi. Uyimiz to'liq remontdan chiqqan. Devorator supermoy shaboyla, patolog gipsokarton, gilamchalar to'shab qo'yilgan elitni pardalar. Xonamiz kattagina, kadastrda 40 kvadrat deyaptilar. Jihozlar qolar ekan, to'g'rimizda prixojeniy shkaflar, bu tomonda sanuzul qismi, oyoqdagidan patolog qismigacha to'liq kafil qilib qo'yilgan, Ariston elektrga o'rnatilgan, unitaz va rakvinlar yangi qo'yilgan, hali ishlatilmagan. Plus shimiga moslamasi o'rnatib qo'yganlar, suvni bosimini yetkazib beradigan. Bu tomonda oshxona qismi, kuxin mebellari qolar ekan, xaldinlari yangi o'rnatilgan, hali ishlatilmagan. Bu tomonda esa balkoncha qismi. Oshxona balkonchaga ko'chgan, oshxonaning joyini o'zini o'tirib ovqatlanib joy qilib qo'yganlar. Balkoncha qismi mana gaz plitalari, vitchkalari, moykalari hammasi o'rnatilgan. Mana bu yerda kachol qismi. Domimizda bu territoriyada gaz, suv, svetdan hech qanaqa muammo yo'q. Domimiz vod bo'lgan, tezda nomingizga notarius qilib beriladigan kvartira. Pulim yetmaydi degan obunachilarimizga kvartiramiz 2lamchi kreditga ham beriladi, hech qanday soliqlarsiz. Bu ajoyib shans qadrli obunachilar. Narxi navosi ham 19 ming dollar deyilyapti. Ozroq summada kelishtirib beriladi. 5 qavatli yangi g'ishtlik domning 5-qavatda srochna sotilyapti.